Teşekkür ederim. Doğru şükür Rahman. Amanın size aşağı. Adını. Tekrar çatkal varken bunu bunu görebildiğim zaman Atim böyle başlasın. Amir Abraytse postayı. Вот, как вы до этого сказали, в прошлом году действительно пандемия была. Из-за пандемии вот так получилось. Не представилась нам возможность приехать. Хотел бы вот от имени посольства. O'zbekiston Respublikasining Qirg'iziston Respublikasi elchixonasi xodimlarining o'sh shahriga xizmat safarini asosan shu Qirg'iziston Respublikasida bo'lib turgan, o'qib turgan O'zbekiston Respublikasi talabalariga yuqori darajada yordam ko'rsatish, ularni huquqiy masalalarda ularga tavsiya va maslahatlar berish bilan bog'liqdir. Albatta aytib o'tishimiz kerakki, hozirgi kunda elchixona bilan O'zbekiston Respublikasi elchixonasi bilan Qirg'iz-O'zbek xalqaro universiteti o'rtasida juda ko'p tadbirlar amalga oshirilgan. Jumladan 2020-yil shu respublikadagi pandemiya sharoitida bo'lsa ham, doimiy asnoda Qirg'iz-O'zbek universiteti rahbariyati ve xalqaro bo'lim xodimlari bilan doimiy asnoda O'zbekiston Respublikasi studentlari o'qib turgan ve o'qish masalalari bo'yicha kerakli maslahatlarni berib, ko'p ishlar amalga oshirilib kelmoqda. 2019-yil dekabr oyida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga bo'lib o'tgan saylovlar natijalari bo'yicha va 2020-yilning boshida O'zbekiston Respublikasi studentlarini Qirg'izistonda bo'lib turgan, o'qib turgan O'zbekiston Respublikasi studentlarini ko'chirish masalalarida Qirg'iz-O'zbek universiteti rahbariyati, shu jumladan xodimlar tomonidan keng miqyosda yordam amalga oshirildi. Shu munosabat bilan shu fursatdan foydalanib elchixona xodimlari tomonidan shu masalalarda Qirg'iz-O'zbek xalqaro universitetida amaliy ko'mak ko'rsatgan xodimlarga o'z navbatida tashakkurnoma xatlari taqdim qilindi va biz ishonchimiz komilki, keyinchalik O'zbekiston Respublikasi elchixonasi va Qirg'iz-O'zbek xalqaro universiteti rahbariyati o'rtasidagi masalalarda doim aloqada bo'lib, bir-birimizga ko'mak berib kelish rejalarimiz ko'zda tutilgan.